Assalomu alaykum. YouTube'daki Notiguz kanalımızın muhlisleri. Etibar verin. Bana Toshkent viloyati pedagoglarını yangi metodikalarga o'rgatish milliy markazini bir haftalik dasturini o'qishga, malaka oshirishga kelgan turli fan o'qituvchilari bu yerda o'tirishibdi. Ona tili va adabiyot, davlat tili, yana matematika, texnologiya, yana boshlang'ich va ma'naviyat ma'rifat bo'yicha direktor o'rinbosarlari ham bor. Xo'p, mana hammalari shu yerda jamuljam. Bu yerga jur'at bilan, jasorat bilan men chiqaman, o'zimni bemalol bilimimni namoyish eta olaman deganlar turishibdi. Ya'ni ular o'z bilimiga ega va mantiqiy fikrlar darajasi yuqori bo'lganligi uchun jur'at jasoratga yetaklaydi. Ko'pchilik esa voy nima qilaman, chiqmayman deb o'tiribdi. Biz o'zimiz mard bo'lsakgina bolalarni mardlikka, jasoratga chorlashimiz mumkin. Bo'lmasa kashanda odamni chekmaslikka davat etganiga o'xshab qoladi. Endi har biringiz o'zingiz maxsus spin o'yini bo'yicha so'z tanladingiz va shu so'zni ma'nodoshini aytasiz. Sizga qaysi so'z keldi? Menga sayohat so'zi tushdi. Sayohat so'zini qanday ma'nodoshlari bor? Qarang. Sayr qilmoq. Xo'p. Dunyo ko'rmoq. Aylanmoq. Kezmoq. Kezmoq. Ziyorat qilmoq. Jahongashda bo'lmoq. Yaxshi. Mana ko'rdingiz-a, mana bitta so'zni qancha, so'zni ma'nodoshini qancha darajada bilsangiz shu bo'ladi. Ma'noda sinonimi ko'p bo'lgan til boy til, amonimi bor bo'lgan til ko'p bo'lgani bu qashshoq til hisoblanadi. Mana shuncha hali ham biz ko'pchiligini aytmadik. Marhamat. Jasur, qo'rqmas, botir, dovyurak. Mard matonatli demoqchisiz, barakalla. Qarsak bo'lib tursin ustozlar uchun. Xo'p. Rost so'zi tushdi. Chin, haqiqat. Chin, haqiqat. Demak, asl rost. Xo'p. Imtihon so'zi chiqdi. Sinov, sinash. Aha. Bo'ldi. Yaxshi. Bo'ldi. Mayli, tekshirmoq u ham ketaveradi. Barakalla. Xo'p. Unutmoq so'zi. Yoddan chiqarmoq, esdan chiqarmoq, eslamaslik. Aha. Unutib yubormoq. Yana bitta so'z bor. Barakalla. Faromush qilmoq. Xo'p, yaxshi. Yoki xotiradan ko'tarmoq. Uzoq. Aha. Masofa. Olis. Olis. Shunaqa yiroq. Shunaqa. Yiroqdan qarasam labing burxanda, ozod edim tag'in bo'libman banda. Har bir banda ozodlikdan erur shod. Men shundan shod, senga bo'libman banda. Kim aytgan? Yo'q, Navoiy emas. Barakalla. Pahlavon mavjud. Gap yo'q sizga. Pahlavon Mahmud aytgan. Barakalla. Siz aytdingizmi? Oy so'z tushdi. Chiroyli, go'zal. Bu sizni tasavvuringizda. Oy so'zi oy. Chiroyli, go'zal, yoqimli. Oy yoqimli ekan. Yo'q, faqat shu tunda uchrashuvlar qilganmi deyman-da. Faqat oy sen go'zalsan, quyosh qo'ysang-chi, hammani bundayda mana. Ana hilol, munir, qamar, badr degan so'zdan bor. Badriddin degani to'lin oy. Munira bilan hilol 3 kunlik oy. Bo'ldi. Endi qarang. Endi esa aynan o'zingizga tushgan shu so'zni bitta jumla bilan ishlatasiz. Bitta jumla bilan. Keyin sizlar uni mantiqiy bog'lashingiz kerak. Diqqat bilan eshitishingiz kerak. Nima haqida gap ketyapti? Aynan bularning so'zini takrorlash emas, o'sha kontekstni deymiz-ku, o'shani mazmunini saqlash. Shuning uchun ham bog'lash mahorati muhim. Bu logika, mantiq bu. Notiq nutq mantiq, mantiqsiz nutq bug'doy so'z boshoq, puch yong'oq. Uni bizga kerak yo'q. Hurmatli ustozlar, biz qay darajada fikrlaymiz, qay darajada so'zlaymiz, buni bilishimiz kerak. Bu hamma uchun, barcha fan o'qituvchilari uchun birdek zarur kerak. Marhamat. Tunda uzoqdan to'linoy ko'rindi. Barakalla. Qarsak bo'lsin. Osongina ko'rsada bu yaxshi. Ana aytdi. Demak, endi bu yerda ko'rinish, to'linoy, tun degan so'zlar sizni kontekstga tushib kelaveradi. Marhamat. Mendan yiroqsan, juda ham uzoqda. Bu oyga qarab aytyapsizmi? Bog'ladi. Oy bu yoqni ketdi-yu. Yo'q, bundayda mana yo'q. Sizdan shuni shuni ozgina bog'langda. Misol uchun bog'lash kerak-da. Oy haqida so'z ketgan paytda tunning bezagi bo'lgani uchun emas, mendan uzoqda turgan, yiroqda bo'lgan o'z sevgilimga talpinaman xolos degan gap yuch qiyinmi? Ha. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Hozircha yo'q ekan. Ha, bo'ldi. Xo'p. Siz bular ikkalasini davom ettirasiz. Ha, mazmunni saqladingiz. Olisdagi buyuklarimiz tufayli hech narsani unutmasligimiz kerak.
Unutmak sözüge. Berekallah. Bana işletildi. Lekin şimdi mesela ay sözünü aynen işlet şart demez. Alıstaki degen sözde ettiler ki. Misal için ayam yanımız demez ki uzak alıstı. Ay kebbi degen sözü koysanız yine de çıralı çıkan bulardı. Berekallah. Hop. O hayat imtihandan ot almadı. Fakat imtihan sözünü koştum. Siz şuna kadar ulan, mazmunu zaten. Elbette. Siz bağlaşınız gerek. Ha. Olisdagi ota bobolarimizning tarixini yoddan chiqarganligi uchun u hayot imtihonlaridan o'ta olmadi. Yaxshi, yaxshi. Endi mana misol uchun har birini aytmasangiz ham o'sha mazmunni saqlashingiz kerak. Davrani ham olib turishingiz yoddan chiqmasligi kerak. Albatta, yaqinroq keling, mendan qo'rqmang, marhamat. Aha. Xo'p. Rost gaplaringiz. Mana, buyuklarni esdan chiqarmaslik va ularning ilmini avlodlarimizga yetkazishimiz kerak. Xo'p. Ha. Shunda oydek to'lishamiz. Oydek to'lishamiz. Ish qilib o'sha paytda Hilol bilan Munir bo'lsa nima bo'ladi? Qanday turgan bo'ladi-da? Barakalla, ha. Chunki mantiq ham nutqni aniqligi va to'g'riligi mantiqni belgilaydi. Marhamat. Men rost. Rost. Rost-da. Rostdan ham uzoqdan yulduzlarni charaqlab ko'rinib turishi bejizga emas. Oyning ko'rinishi bejizga emas. Bejiz emas. Ya'ni qo'shmang, bejizga bo'lmaydi. Bejiz emas, tamam. Beni o'ziga degani fors tilida. Hop. Yana bu jasur yigit qizga uzoqdagi oyni olib berib, uni sayohatga olib chiqishni va'da qildi. Barakalla. Mana bo'lar ekanki, mana shunaqa bog'lash kerakda, bog'lashni. Endi to'g'ri, bu misol uchun hozir bu yerda o'tirganlar ulardan ham zo'r bog'laydigan yoki bular darajasiga yetmaganlar ham bo'lishi mumkin. Eng muhim narsa, biz har birimiz shu ko'rgan, bilgan, o'qigan, eshitgan narsani aytib berish mahoratini bilishimiz kerak. Ana shunda shakllanadi. Pedagogning kommunikativ kompetentligi bo'lmasa, notiqlik mahorati bo'lmasa, u hech qachon natija va samaraga erishmaydi. Ustozlar uchun qarsak bo'lsin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting.